Heyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzalo do'stlar. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda pastroq gapiramiz. Xullas, mani mashinamni штрафной ga tiqib qo'yishdi ГАИ lar, chunki мигалка qo'yib yuruvdim. O'shanga hozir mashinamni olib qochamiz do'stlar. Ya'ni mashinamni o'g'irlaymiz. Man bir kishi emasman, bu menga Mansurov подписчик larimizdan keling aka dedilar, men yordam beraman dedilar. Ular mashinalari. To'xtalar, mana bundoq qilib bunaqa qo'yamiz. Hozir birinchi bo'lib boramiz o'sha yoqqa do'stlar, ya'ni o'sha полицейский tarafga. Mana do'stlar штрафной bo'ladi. Menimcha ГАИ lar ham yo'q deb o'ylayman. Bundoq sekin qo'yamiz deb buni do'stlar, o'zimiz tushib olamiz. O'zim mashinamga sekin o'tiraman do'stlar. Bu mashinani olib qochib ketaman hozir ish qilib. Do'stlar, keyin nega kechqurun qo'yapsan desanglar, chunki kechqurun ГАИ lar yo'q, mana bu yerda ГАИ ni mashinasi turibdi, qochdik. Unda ichida odam yo'q. U ГАИ lar quvlayapti do'stlar. Qayerdan bilib o'tiribman ГАИ lar quvlashini. Eh, qochdik. Mansurov yordam bersalar kerak, ya'ni 712 qizi. Bu yoqdan voy, mashinam yomon ekanligi esimga tushib qoldi. Voy do'stlar. Xo'sh, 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 qaranglar, qaranglar. Hozir bizaga yetib oladi ular. Ishqilib тупик dan ketmayapmanmi? Yetib olmasligi uchun mana bu yerda post bor, mana shu plan B uchun shuni bundoq qilib qo'yamiz. Nega bunaqa qilyapsan desanglar, endi mabodo u mana ular endi misol uchun GTAda 3 ta yulduz bersa, quvlaversa, quvlaversa qochib ketib qo'yib yuboradi, mayli deb ruxsat beradi, kechiradi. Bular ham mana shunaqa qilar deb sal aylanib yuramiz. Agar bunaqa qilmasa, postga boramiz, o'sha yerdan o'tib ketamiz. Chunki nariga postni buyog'idagilar militsiyalarga xabar keladida, mana shunaqa, mana shunaqa bo'lyapti deb. И ular nima deydi? Ularga signal kelib, oldimizga kelishguncha biz bekinib qochib bo'lamiz do'stlar. Запись ketyaptimi? Да, ketyapti. Nimaga hozir sekin bundoq kelamizda, bu yoqdan bunaqasiga burilamiz. Voy, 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 urdim mashinamni, mayli. Bu yoqdan ham bu yoqqa burilamiz. ГАИ larni miyasini chalkashtirib tashlayman do'stlar. Bo'ldi уже. Ishqilib 712 qizi chalib qolmasalar bo'ldi. U gap yo'q, yotdilar. O'zinglarda nima gap, nima so'z yozinglar. Kecha video ololmadim. Endi sekin-sekin shunaqa chiroyli videolarni olib turamiz. Yaxshiyam 712 qizi bor ekanlar, bo'lmasa allaqachon ikkita ГАИ mani tutib olib, уже bir qamab qo'yadimi, nima qiladi, shtraf yozadimi, права лишен qilib qo'yadimi, bilmayman. Post oldiga kelib turamiz yoki yana bir круг aylantiramiz do'stlar ularni. Voy, yana urdim. Ay, militsiyalar keladi hozir. Ay, boshim yomon og'rib qoldi lekin. Oh, oh. Militsiyalar kelolmadi, chunki 712 qizi yo'llarni siqdilar. Hammasi kartada ko'rinib turibdi. Qaranglar, ГАИ lar kelyapti-ku. Bundoq tutatamiz, tutatamizda, oh, разворот qilib qochamiz. Ular разворот qilguncha ana 712 qizi ручной bilan qoldi. Ular ancha shustroqlar. Mana bundan qo'shamizda, sal yo'limiz yoriydi yana. Yoritiladi, ya'ni. Bu yoqdan bu yoqqa уже kelib qolamiz do'stlar. Ha, kelib qoldik. Mana shu yo'l bilan ketib tursak, уже do'stlar, ana ular mani tutolmaydi degan o'ylovdaman. Ha, shu yo'l. Sal buyog'i bilan borar ekanmiz. Ha, mayli. O'zi post qayerda edi? Adashmasam post u yoq tomondanmidi? Xullas do'stlar, miyam chalkashib ketdi. Post qayerda bo'lsam o'sha tomonga borib anaqa qilamiz. Manimcha post bu yoqda emas edi, yana bilmadim. Voy. O. Mana круг do'stlar. Ha, bo'ldi do'stlar. Endi buni postga bundan kiramizda. Mana shu hozir qochayotgan territoriyamizga, voy, telefon qotyapti. O'sha tipda kiramiz. I, nima bay bo'lib qoldi bu? Ничё, ничё. O'sha yerga kiramizda, разворот qilib qochib ketamiz do'stlar. Shunaqa qilib ular bizani tutolmaydi. Billet postni topolmayapman. Xo'sh, To'g'rimi, nima postmi o'sha, do'stlar? Так, так, так. Bu yoqdan yurib, oh, mana bu yerga kelamizda, bunaqa qilib olib qochib ketamiz. Ishqilib bizani komanda chalib qolmadim. U gayli ikkita ekan, do'stlar, biz ham ikkitamizmi, lekin подписчик imni tuta olishsa ham mayli, do'stlar, chunki mani tankalarim bor. Tankalarim kim desanglar, 1500, ya'ni 1,5K подписчик imiz, do'stlar. 1,5K bo'ldik, hammanglarga rahmat. Maqsad 2000 ta obunachi. Nima deydi? Nima, поддержка qilishdan to'xtamanglar. Bu joydan hozir keldik, bu yoqqa yurmaymiz. Endi hozir, do'stlar, boshqa militsiyalarga ham, ular manimcha ночь da emas, xullas o'sha militsiyalarga ham SMS kelib qolib tag'in, judayam bir vertolyotlarda kelib, furalarda yo'limizni to'sib, mana shunaqa qilib tashlamagunligicha bilganimizcha haydaymiz a. Yo'lni yo'qotib qo'ydim, menga post kerak, do'stlar. Bu kartada unaqa ko'p yurmayman. City 1da мигалка ga ruxsat bor edi, bu yoqda yo'q ekan, do'stlar. Nima qil deysizlar, nima qilay, nima qo'yay? Xo'sh, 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 xo'sh. Ideya nima ideya? Bu yoqdan yurib, yurib, yurib qayerga ketyapman? Mana shu tarafda post bo'lishi kerak-da, do'stlar. Man nimaga post ko'p so'rayapsan desanglar, postdan o'tolmaydi. Iloji yo'q ularni. Uh, uh, oy. Yomon qotyapti telefon. Uh, do'stlar, post mana. Oy, do'stlar, radarga tushdik. Uchta g'arib kim bo'lsa ham. Ana, do'stlar, postdan o'tolmaydi ular. Qanaqa? I i i i i i i. Xullas, do'stlar, postdan ular o'tolmadi. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Muzolov bo'ldi. Amallab ulardan ham qochdik. Mashina urilibdi. Mayli, o'sha yerga City 1ga olib boraman buni. Без evakuator o'sha yerda tanishlarim to'g'irlab beradi. Video yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham like bosib qo'ying.